Ozgina. Nimaga? Serialingiz boshlandi. Voy oyijon, changlarni artib, hali kirlarni ham yuvishim kerak. Voy, ish qachon tugagan? Ish hech qachon tugamaydi. Serial muhim. Voy, o'zimni mehribon oyijonim. Menga qarang, kelin, nimaga o'g'lim o'ziga qaratolmagansiz? Voy oyijon, unaqa ishlar qo'limdan kelmaydi-da. Nimaga laqab qo'ymagansiz siz? Voy, laqab qo'yganmi oyijon? Nima laqab qo'ygansiz? Mehr bulog'i. Qon eskanmi? Jarangliklar qo'ymaysizmi? Anakonda, kobra, uch boshli ajdar. Unaqa deyishga tilim bormaydi oyijon. Borsin tilingiz. Oyijon, mana shunday magazinga borib kelay. Boring, eringizni pulini ham olingda, hammasini ishlatib keling. Xohlagan narsangizni oling. Yana kamigacha bu narsani olganingizni derazaga qo'yingda, ko'chaga derazaga o'sha yerga qo'yingda, o'zingiz bu yoqdan kirib, sekin bu yoqdan olib olasiz. Yuring, birga boramiz. Qari kampir shoga nima bor? Haqiqatdan ham. Kelin poshsha, tashlang lopatkangizni. Nimaga oyijon? Men sizni zo'r joyga olib boraman, yuring. Zo'r joy. Oyijon, Bagima 002 da faqat bir kun, 7 dekabrda jonli ochibdi. Dubay original servirovkalarni 59, 79, 99 dollardan olishimiz mumkin. Kelin Sovara, buning 7 dekabr kuni men o'zim jonli очередь ga kelib, sizni uchrab ketaman. Oyijon, Dubay servirovkalarning ichidagi piyolalarni qarang, zarlari quyuq, bo'rtib ishlangan. Iye, onam, siz nima sipiryapsiz? Kelin ta'minlayapti, uxlatib olasanchi. U nima uxlaydi, siz ishlaysiz. Nima chalag'asinglar?